Любой круг da bitta iflos тварь, bitta hoji aka, bitta ботаник и bitta шустрый bola bo'ladi. Любой круг da. Круг da nechta bo'lishidan qat'iy nazar, baribir mana shu to'rttasi bo'ladi. O'sha qolgan круг dagilarni uyidan bir sigaret, nos yo bir shunga o'xshagan bir g'aram harish narsalar chiqib qolsa, обязательно shu narigi anavi тварь cha bor-ku. Yomon personaj. Albatta o'shaniki bo'ladi. Unga to'nkariladi. Сразу, "Ye, bu," deydi, "bu Dostonniki bu," deydi. "Maniki emas," deb oladi. Ammo mana шустрый cha qachon bir dacha pacha gaplashish kerak bo'ladigan bo'lsa, kontur ponturga kompyuterxona gaplashish kerak bo'lgan bo'lsa, yana qanaqadir tadbircha madbirchalar bo'lsa, bu шустрый hal qiladi. Haligi ботаник nuqul sho'rlik mana ikkalasini yo uni yo buni aytganini qiladi yoki ikkalasidan gap eshitib yuradi, qaysidir ishni o'xshatolmagani uchun. Ano hoji aka ularni to'g'ri yo'lga boshlamoqchi bo'ladi, lekin mana ikkita uchta qolgan isqirchalar uni ham tortib bu yoqqa qilib yuborsa qilib yuboradi, lekin sho'rlik u ana ikkalasini yaxshi qilolmaydi. Любой круг da обязательно bo'ladi bu narsa. O'shaning uchun ushbu videoni o'shanaqa тварь, ботаник, шустрый hamda hoji akalarga, ega egalariga bunday сортировка qilib jo'natib qo'yinglar.